Zor ha operatörlük. Ha? Şu kameranın taşıydı bir ki etti. Ha. 2 saat, 3 saat şınık gelip. Bu da mantaz oturgen bir 40 katta giyim oldu. Bundaki farkı körüp turganingizda deb. Bu joylar 40 larik var doğru mu? Ular pitasik doğru mu? Barchaga assalomu alaykum. Sizler bilan Set Magazin Sherdor, Aramasteliz Dirshod. Bugünkü video obzorimizda biz siz bilan London brendiga tegishli Darpej kolleksiyasidan Ekvat atri haqida gaplashamiz. Darpej atrida 19 xil aromat bor. Aynan mana shu atir Ekvat atri bu ko'proq mashhurlikka erishgan va shu mavzuni shu atirni sizlarga ko'rsataman hozir. Eng ko'p uchraydigan savollardan bittasi bu shtrix kod masalasi. Ko'pchilik o'ylaydi, o'sha shtrix koddan bittada bilsa bo'ladi, shtrix koddan qanaqadir yo'ldan aniqlasa bo'ladi deyshada yoki skaner orqali. Sizlarga men oldin ham gapirganman, shtrix kod hech narsani hal qilib bermaydi. Shtrix kod bu shunchaki raqam. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi, shtrix kod raqamlari hamma narsasi bir xil va ko'rinishlari ham hamma narsasi bir xil. Raqam bu shunchaki raqam, bu bosiladi, pechat qilinadigan narsa. Bu eng osoni. Bunga ishonib aldanib qolmanglar. Mana men sizlarga hozir shu skanerda bir ko'rsatib o'tmoqchiman. Qo'limdagi mana original atir. Original nozi agar mana qasib tutgan bo'lsangiz, skanerda skaner qilib mana aylantirasiz. Mana Fransiya deb chiqardi va bu yerda narxlari, o'zini atir nomi, hamma narsasini ko'rsatib chiqazib berdi. Bu original edi. Endi esa men sizlarga hozir mana podelkasini olib ko'rsataman. Podelkasida ham xuddi shu narsa ko'ramiz, xudo xolasa. Mana. Bittada chiqazib berdi. Bu hech narsani aniqlamaydi. Skaner yoki qanaqadir raqamlar hech narsani aniqlab bermaydi. Ko'rib turganingizdek, mana bunaqa raqamlari hamma narsasi bir xil. Skaner raqamni ko'rsa bo'ldi, o'sha narsani chiqarib beradi. Hech narsani aniqlab bermaydi. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu atir, bunisi originali, bunisi esa podelkasi. Bundagi farq o'sha rangida ozgina farqi bo'lishi mumkin, lekin buni deyarli farqlash qiyin narsa, buni sezib bo'lmaydi. Bunda o'sha mana bu o'zi bir kalsoga o'xshagan narsa, bir uzukka o'xshagan narsasi bor mana bu joyda, qopqoqda. Bu ochiqroq rangda bo'ladi, sariroq. Mana buni sezsa, bu to'q sariroq shaklda bo'ladi va qopqog'iga agar qo'lingizni anaqasiga tekkizib ko'rsangiz, mana sal shatatsa qilib o'ynab qoladi. Originalda esa mustahkam qilingan, olinmaydi mana. Uni ko'tarib olmaguncha. Mana, mana bu originali. Buni sezsa, poddelkasi. Mana ko'rishingiz mumkin, bularda o'zida farqi. Mana bu qoraroq bir tanaroq shaklda bo'lsa, mana bu oddiy plastmasadan qilinganga o'xshaydi. Agar e'tibor bersanglar, agar mana mana bu joyda e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bunisi uzunchaloq shaklda ketgan, mana o'sha pulverizator o'zini atomizerlarida uzunchaloq shaklda ketgan. Hech qanaqa bir bezak ortiqcha narsa berilmagan. Buni shakli esa boshqacha figurna shaklda kelgan, ko'rinishi boshqacharoq bunda. Va albatta o'sha pulverizatorga e'tibor qarasanglar, mana pulverizator bu ancha tiniq, bunga nisbatan juda katta farqi bor. Mana bunda juda bir tiniq shaklda ketgan, buni esa boshqacha. Bu o'sha bitta farqi va yana o'sha orqa tomon naklekasiga qaraydigan bo'lsak, mana bu naklekasida orqasida unda sariq yopishtirilgan, bunisi esa oq naklekasi bilan o'zi yopishtirilgan mana. Ko'rishingiz mumkin. Bu sariq, bunisi esa oq. Originalda oq bo'ladi. Mana bu bir jihat edi. Nima qildik? Davomi shtobi montajda ulanish uchun qaysi joyda to'xtab qolgandim men? O'sha ichki farqini agar qaraydigan bo'lsak, mana qopqog'ini ochdik. Bunda metallikasi ancha tiniq, juda bir farq bilinadi agar podelkasini solishtirib qaraganda. Mana buni podelkasi, buni originali. Mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Va yana asosiy narsalardan biri bu originalda ichida bo'rib turgan shaklda bir chiziqlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu tomonda temirlari bor o'zida mana bunaqa. Birdaniga yaqqol ko'zga tashlanadi. A podelkasida esa bunaqa holat ko'rmaysiz. Bir tekis holatda aylana tumaloq oddiy holatda. London Eclat atrida mana shunaqa farqlar bor edi. Hech qachon aldanib qolmang. Mabodo sizda qandaydir taklif yoki savol bo'lsa, bemalol o'sha Instagram profilimda yoki Telegram profilimda yozishingiz mumkin. Bizning xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab bepul. Siz bilan esa keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.